Assalomu alaykum, Azizbek Olimjonov kanalining qadrli obunachilari. Bormisiz, omonmisiz? Do'stlar, hozirda biz Farg'ona viloyati Marg'ilon shahar Mustaqillik ko'chasida joylashgan rasmiy litsenziyaga ega Centrum Holidays tur firmasining rasmiy ofisiga yetib kelganmiz. Bugungi video syomkamizda siz obunachilarimizga noyabr oyiga yangi qabullar yo'lga qo'yilgan. Shular haqida batafsil ma'lumot berishga harakat qilamiz. Va albatta sizlardan bir donagina like bosib, kanalimizga obuna bo'lib, Umra ziyoratiga bormoqchi bo'lib yurgan yaqinlarga, aka-uka va opa-singillarga videoda yuborib qo'yishni unutmanglar. Bizga Azizbek o'zlari to'liq ma'lumotlarda, xudo xolasa video davomida tushuntirib ketadilar. Azizbek, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Xush kelibsiz. Charchamayapsizmi ishlar bilan? Azizbek, hozirgi kunda qaysi sanalarimizga qabullar boshlangan? Ya'ni vodiydan va Toshkent yo'nalishlari bo'yicha. Toshkentdan 8-noyabr kuni Toshkent Madina reysimiz bor. Farg'onadan 8, 9, 15, 22, 29-noyabr kunlari premyer reyslarimiz bor. Farg'ona, Madina. Namangandan bir hafta bir marta reysimiz bor. Xudo xolasa mana shu aytib o'tilgan sanalarga qabullar davom etmoqda, xudo xolasa. Xo'p, bundan tashqari safarimiz necha kunlik bo'ladi va qayerlarda bo'ladi? Shularni ham bir qator tushuntirib o'tib ketsangiz. Safarimiz 14 kunlik bo'ladi. 3 kun Madinada, 11 kun Makkada bo'ladi. Madinada 2 mahal o'zbek milliy taomlari beriladi, Makkada 3 mahal o'zimizning milliy taomlar beriladi. O'zimizning power akalarimiz xizmatda turishadi, yaxshi chiroyli ovqatlar berishadi. Xudo xolasa. Gastiniy oralig'larimiz qanday bo'ladi? Madinada 300 metr atrofida, Makkada 1,5 kilometr atrofida bo'ladi. Makkada 5 mahal namozga doimiy avtobuslar bo'ladi. Bemalol misol uchun avtobusga ham 24 soat mobaynida xizmatda turadi. Xudo xolasa gastinitsani eshigini tagida. Xudo xolasa. Hurmatli obunachilar, agar siz ham niyat qilib ota-onangizni umra ziyoratiga jo'natmoqchi bo'lib yurgan bo'lsangiz, ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, joylaringizni bron qilishlaringiz mumkin. Xo'p, Azizbek, bundan tashqari sayohat va ziyorat va ibodatlar qanday bo'ladi? Xo'p, Madinada payg'ambar ravzalari ziyorat qilinadi. Xurmo bog'i va Qur'on bosmaxonasi ziyorat qilinadi Madinada. Makkada Toyib shahri va Qizil dengizi sayohatlarimiz bor. Bundan tashqari 50 boshlarimiz o'zlari sayohat, ibodatlar qildirib kelishadi. Xudo xolasa 14 kun mobaynida ziyoratchilarimizni ma'ni zeriktirmagan holda ibodat va ziyorat va sayohatlarga olib chiqib kelishadi, xudo xolasa. Xo'p, bundan tashqari Azizbek, hozirgi kunda narxlarimiz necha pul, ya'ni vodiydan va Toshkent yo'nalishlari bo'yicha? Hop, 10-noyabrgacha $1050 dan qilib beramiz narxlarni. Noyabrda 10-noyabrdan ag'aga oxirigacha $1100 dan qilib beramiz. Ya'ni $1100 dan qilib beriladi, xudo xolasa. Hurmatli obunachilar, tavsiya beraman, bog'laninglar, aloqaga chiqinglar va joylaringizni bron qilishingiz mumkin. To'lov masalalari qanday bo'ladi, Azizbek? Bizga Telegramda aloqaga chiqsa, bank shot raqam tashab beramiz. Eng yaqin banki bor, to'lov qilib berishadi. Cheki bilan Zagram pasport tashab bersa, joylarni bron qilib beramiz. Xudo xolasa, mana shu cheki bilan Zagram pasport o'zi kifoya qiladi, xudo xolasa. Xo'p, bundan tashqari hozirgi kunda Azizbek, mana shu aytib o'tib ketilgan sanalarimizga reyslarimiz bor va qabullarimiz davom etmoqda. Bundan tashqari, misol uchun o'zimizda shu o'rtadan, misol, ya'ni vodiydan bo'lib yurgan aka-ukalarimizga to'lovlarni mana shu ofisga kelib ham amalga oshirishlari mumkinmi? Agar Farg'ona, Marg'ilonni yaqinidan aka-ukalarimiz kelishadigan bo'lsa, bemalol kelib, Farg'ona viloyat Marg'ilon shahar stansiyada Central Holiday firmamiz bor, ofisimiz bor, kelib rasmiy kassada to'lov qilsa ham bo'ladi. Xudo xolasa bemalol to'lovlar amalga oshirishlari mumkin. Xo'p, xudo xolasa, ya'ni Azizbek Olimjonov kanalidan telefon qilyapman desalar, chegirmalar ham qilib berasizlarmi? Yaxshi narxlar qilib beramiz, iloji boricha sharoitdan kelib chiqib. Xudo xolasa tushib beriladi. Do'stlar, tavsiya beraman, rasmiy litsenziyaga ega Farg'ona viloyati Marg'ilon shahrida yagona bo'lgan Centrum Holidays bilan birgalikda safaringizni amalga oshirishingiz mumkin, do'stlar. Bizda kuzatib borsalaring, xudo xolasa siz obunachilarimizga chegirmali narxlar va hamyonbop narxlar xudo xolasa juda ham ko'p bo'ladi. Albatta, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib va kuzatib borayotganlar like bosib, podlista qilib, niyat qilib, kommentariy yozib qoldirishni unutmanglar. Azizbek, sizga ham rahmat. Mana shunday xalqimiz uchun mana shunday yangiliklar qilishdan to'xtamang. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videoda ko'rishguncha omon bo'ling azizlar. Rahmat hammaga.